Ushbu bo'yicha Toshkent shahri mezbonlik qilgan Markaziy Osiyo chempionati yakuniga yetdi. Ishtirokchilar ikki dasturda mahoratlarini namoyish etdi. Hamyurtlarimiz qatorida Qozog'iston, Qirg'iziston va Tojikiston vakillari sanda dasturida kurashib, tavlu yo'nalishida tayyorlagan mashqlarini namoyish etgan holda g'oliblik uchun bahslashdi. Vakillarimiz uchun mazkur musobaqa ahamiyatli edi, sababi chempionat yakunlariga ko'ra kelasi yili Osiyo o'yinlarida ishtirok etuvchi terma jamoa tarkibi aniqlab olindi. Sanda yo'nalishi bo'yicha kechgan bahslarda hamyurtlarimizga qo'shni Qozog'iston vakillari asosiy raqobatchi bo'ldi. Rakiblerim güçlü ekan ama çünkü qarab mana harakat qildim yutishga mana xudoyimga shukr yutdum. Trener Jasur ekan bir yil amir turnirovka boradilar men bilan. Qo'l oyoq kurash hammasi bo'yicha mana o'z yordam berganlarda. Yo'q, birinchi marta bu raqibim bilan uchrashsam. Rasa kuchli ekan, zarlari yaxshi. Turnir проходит очень хорошо. Очень хорошие бойцы. Вот так вот развивается вот наш спорт уж санда. Пожелаю всем своим соперникам вот участвующимся удачи. И все. Как прошло соревнование? Очень хорошо проходит соревнование. Отлично. Как организация? Организация тоже очень хорошая. Судьи очень справедливые.